Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar Erkin Tungi Fond kanalini kuzatib bormoqdasizlar. Sizlarga kun mobaynida tungi fondga oid bo'lgan barcha foydali ma'lumotlarni Erkin Tungi Fond kanaliga joylab boramiz. Shuning uchun ham kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Yana bir fayzli xonadonimizda tungi fond ishlarimizni o'z yakuniga yetkazdik. Bu xonadonimiz Andijon viloyati Asaka tumani Uchtosh mahallasida joylashgan. Bu xonadonimizning ko'cha shapka qismlarini, ichkari shapka qismlarini, rovat xonalarini tungi fonlar bilan bezab berdik. Tungi fondan tashqari tarnovlar ustunkalar qilib berdik. Video davomida tungi fonimizning ranglari haqida, qanday fasonlar tungi fonlar qilib berdik, necha pul ketdi, tungi fonning bir kvadrati necha pulga tushmoqda, shu haqida foydali ma'lumotlarni berib o'tamiz. Videorolikimizni kuzatishni davom ettiring. Bu xonadonimizning ko'cha shapka qismi bo'ladi. Ko'cha shapkalarini ham juda ham go'zal fasondagi tungi fonlarimizdan qilib berganmiz. Tungi fonimizning ranglari oq rangli tunkamizga, lentalarga esa нержавейка rangli tunkamizdan foydalanganmiz. Hamda tarnovlarimiz мокрый матовый цвет dagi tunka fonimizdan foydalanganmiz, aziz do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek juda ham go'zal, скромный fasondagi tungi fonlarimizdan qilib, rovotimizning tepa ashka qismlarini ham tungi fonlar bilan o'rab berilgan. Bu xonadonimizning rovot xona qismi bo'ladi. Rovot xonalariga 36 santimetrli shaxmatlarimizdan terib, lentalarni 1,5li qilib, to'pchalarni ham juda ham go'zal qilib yopishtirib, yonboshlarini dasturxonlik fasonda, o'rtalarini mana bunday pianinolardan foydalanib, Versace karnizlarimizdan aylantirib berilgan, aziz do'stlar. Tungamizning ranglari esa мокрый матовый ga oq rang tungamizdan foydalanganmiz, aziz do'stlar. Rovot xonamizga, shapka qismlarimizga esa har doimgidek oq rangli tunkamizdan, нержавейка rangli tunkamizdan foydalanib, juda ham go'zal, скромный fasondagi tunkamizdan qilib berilgan. O'tganimizdek, bu xonadonimizning ko'cha shapka qismlarini, ichkari shapka qismlarini, rovot xonalarini tungi fonning kvadratiga hisoblaganimizda 114 kvadrat tungi fond ishlatdik. Tungi fonddan tashqari ko'cha shapka, ichkari shapkalarimizga 32 metr tarnovlar, ustunkalar qilib berdik. Tungi fonimizning 1 kvadrat metrini barcha расход lar ichida 140 ming so'm atrofida qilib bermoqdamiz. Shunda bu xonadonimizga 17 million so'm atrofida pul ketdi. Dollarga hisoblaganimizda esa 1300 dollar atrofida pul ketmoqda. Sizlarga ham shunaqa sifatli tungi xizmatlar kerak bo'lsa, Erkin Tungi Fondga murojaat qiling.